Kimdir haqiqatan hayotning og'ir holatiga tushib qolsa, u kishi o'zining hayotini yaxshi tomonga o'zgartirish ilojini qidira boshlaydi. Shunday ekan, bizning proyekt darhaqiqat mo'jiza. Mo'jiza u kishi uchunki, aniq bizning komandamizda hamkorimiz bo'lsa. Agar haqiqatan sizga pul kerak, sizda ipoteka yoki qarzdorsiz, sizda oylik maoshingiz juda kam, nafaqaxo'r, siz pulsizlikdan charchadingiz, birovlar uchun ishlab charchadingiz. Siz qulay va oddiy daromad olish yo'lini qidirmoqdasiz. Sizning farzandlaringiz, nabiralaringiz bor va siz xohlaysizki, ularga yaxshi narsalarni bermoqchisiz. Siz o'z oilangiz bilan dam olishni yoqtirasiz. Sizning orzu havosingiz bor. Xohlaysizki, tezroq orzungizga amalga oshirishdi. Bu holda aniq siz bizga keling. Bizning kompaniyani maqsadi odamlarga daromad olish ilojini berish. Biz bilan birga daromad qiling. Biz sizni kutamiz. Buning uchun sizga nima kerak? Telefon, internet. Telegramga o'ting. Ссылка mani profilimda lotin harflari bilan yozilgan. Man bilan bog'laning.